assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugun sizlarni e'tiborlaringizga e, kuchli brend yaratish mavzusida quyidagi rejalarni taqdim qilamiz birinchi rejamiz bu brendingda iste'molchilarni psixografik omillar bo'yicha segmentlash ikkinchi rejamiz brendingda iste'molchilarni xulq atvorli omillar bo'yicha segmentlash uchinchi rejamiz mavjud brendga tuzatish kiritish usullari bo'lib hisoblanadi ushbu e, mavzuni yanada kengroq chuqurroq o'rganish maqsadida qo'shimcha mustaqil ravishda o'rganish uchun quyidagi adabiyotlarni tavsiya qilamiz odatda brendingda iste'molchilarni psixografik omillar bo'yicha segmentlashdan oldin biz sizlar bilan nima uchun iste'molchilarni segmentlash lozim ya'ni brending faoliyatida odatda birinchi iste'molchilar o'rganiladi ya'ni iste'molchilarni fikrida ularning psixologiyasida brendni eshitganda tasavvur hosil bo'lishi kerak agar brendni eshitganda ijobiy tasavvurot hosil bo'lsa demak brend nufuzli hisoblanadi o'sha uchun biz odatda iste'molchilarni xo'sh o'rganish muhim ahamiyat ega ekanligini ta'kidlaymiz bu iste'molchilarni o'rganishda asosan biz quyidagi psixografik va xulq atvorli yo'nalishlar bo'yicha guruhlarga bo'lib ya'ni segmentlab o'rganishni tavsiya qilamiz ya'ni e, bu yerda asosan <coughs> bozorda segmentlarga ajratib o'rganish bozorni bozorda o'rganishni ya'ni iste'molchilarni o'rganishni juda e, e, tez va samarali usullardan biri bo'lib hisoblanadi bu yerda asosan <coughs> Mariana media international agentligi iste'molchilarni quyidagi psixografik turlarga ajratib o'rganishni tavsiya qilgan bu yerda asosan birinchi yo'nalish reklamaga ishonuvchilar ya'ni iste'molchilarning orasida reklamaga ishonuvchilar muhim ahamiyat kasb etadi chunki ularga reklama orqali ta'sir qilish samarali hisoblanadi ikkinchi bu beg'am qo'shiq xo'sh shinavandalari bular asosan 16-19 yoshdagi o'smirlar hisoblanadi bularga asosan o'sha brendlarni reklama qilishda yoki bo'lmasa boshqa ularga ta'sir e, marketing nuqtai nazardan ta'sirlar o'tkazishda asosan o'sha hissiy yoki bo'lmasa hissiy e, tuyg'ularga beriluvchan bo'ladi ularga shu ko'rinishda ta'sir ko'rsatish samarali hisoblanadi 3-chi ko'rinish bu modaparastlar bular asosan iste'molchilar e, bu guruhdagi iste'molchilar asosan yangilikka intiluvchan va o'sha har kungi yangi modalarni xarid qilishga intiluvchan iste'molchilar hisoblanadi bular asosan e, innovatsion tovarlarga juda ham xarid qilishga intiladigan iste'molchilar hisoblanadi keyingi ko'rinishimiz bu asosan xo'sh bu quyidagi ko'rinishlar 4. 5. asosan 4. ko'rinishimiz bu novatorlar hisoblanadi novatorlar bu asosan innovatsion in, in, yangi tovarlarni xarid qilishga e, intiluvchi iste'molchilar hisoblanadi bular odatda doim o'sha mahsulotlarni kompaniyani mahsulotlarini kuzatib boradi va yangi turdagi innovatsion mahsulotlar chiqqanda bular o'sha mahsulotni xarid qilishga shoshiladilar o'sha uchun bu guruhni ajratib ko'rsat ko'rsatilgan bu guruhlardan yana biri bu serg'ayrat optimistlar bu serg'ayrat optimistlar va undan keyingi guruh sifatli tovar markalari iste'molchilari iste'molchilar odatda sifatga e, e, muhim ahamiyat qaratadilar ya'ni mahsulot xarid qilgan mahsuloti sifatli bo'lishi lozim bo'ladi u narxini qanday darajadan farqi yo'q u sifatli bo'lishi kerak bu turdagi iste'molchilar asosan qanday brending e, siyosatini yuritish va qanday samarali ta'sirlar ko'rsatish muhim ahamiyatga ega bo'ladi va eng oxirgisi bu xabardor programma pragmatiklar asosan bular qirq besh ellik besh yoshdagi iste'molchilar kiradi odatda ushbu agentlik tomonidan quyidagi o'n guruhga bo'lingan va iste'molchilar psixografik xatti harakatlari o'rganib borilgan iste'molchilarni xulq atvori bo'yicha segmentlash asosan quyidagi ko'rinishlarga <coughs> bo'linadi bular bozorni segmentlashning xulq atvorga oid mezonlari bular asosan <coughs> an'anaviy ravishda işte, yangi tovarlarni qabul qilishga tayyorlik darajasi tovarga moyillik darajasi narx sezuvchanligi iste'mol me'yori xaridlar <laughs> motivi shuningdek reklamaga nisbatan ta'sirchanlik kiritiladi bu yerda asosan bu ko'rsatkichlar <laughs> shundan iboratki <laughs> misol uchun brendga moyillik darajasi ya'ni o'sha brendga xo'sh o'zini ijobiy fikrini bildiradi yoki bo'lmasa sotib olishga xo'sh o'zini xatti harakatini bildiradi yoki bo'lmasa narx Se, e, sezuvchanligi deganda odatda e, iste'molchilar e, narxga muhim ahamiyat qaratadi ya'ni qanday iste'molchilar narxga muhim ahamiyat qaratadi va bu narxga muhim ahamiyat qaratadigan iste'molchilarga qanday brend strategiyalarini qo'llash lozimligini bildiradi keyingi asosan ko'rsatkich brendni joylashtirish brendni joylashtirish deganda bu brend asosan iste'molchilarni xo'sh ongida joylashtiriladi ya'ni o'sha brendni eshitganda iste'molchi unga qanday tasavrurot hosil bo'lishi kerakligini aytiladi bundan tashqari brendni bozorga joylashtirish degan tushuncha ham mavjud bo'lib bu asosan brendni sotuvga chiqarish va brendlarn brend tovarlarni xo'sh bozorlarda qanday joylashtirish lozim ya'ni bozordagi pozitsiyasini xo'sh oshirish xatti harakatlarni amalga oshirish muhim ahamiyat kasb etadi odatda xulq atvorli e, segmentlash bo'yicha quyidagi omillar ta'sir ko'rsatadi bu omillarni quyidagi jadvalda ko'rib o'tganmiz endi <coughs> kompaniya asosan joylashtirish o'z tovarini brendini joylashtirish bozorda joylashtirish deganda mahalliy bozorlarda va qo'shni mamlakatlar bozorlarida hamda jahon bozorida o'zini mavqeini egallash ya'ni o'zini hoş, xo'sh imijini oshirishga harakat qiladi mahsulot qancha nomdor bo'lsa mahsulot qancha sifatli bo'lsa uni brendi shuncha kuchli yuqori taniqli hisoblanadi bunga asosan brendni qo'yiladigan bir qancha talablari mavjud o'sha talablardan kelib chiqqan holda uh, kuchli brend yaratish muhim ahamiyat kasb etadi kuchli brend yaratish asosan birinchidan sifatga <laughs> muhim ahamiyat kasb etadi ya'ni mahsulot juda sifatli va o'ziga xos bo'lishi lozim ya'ni boshqa turdosh tovarlardan ma'lum bir xususiyatga ko'ra ajralib turishi lozim bo'ladi undan tashqari mahsulot nomi juda tez o'qiluvchan ko'zga yaxshi tashlanuvchan va uni jozibadorligi yuqori bo'lishi lozim bundan tashqari uni narxi differensatsiyalangan bo'lishi lozim uni tashqi ko'rinishi ham dizayni muhim ahamiyat kasb qiladi dizayn jihatdan xo'sh tovar o'zini originalligiga ega bo'lishi lozim brend brendda iste'molchilarni xulq atvori bo'yicha segmentlash odatda quyidagi elementlardan tashkil topgan ushbu elementlarni biz e, sizga quyidagi slayd orqali namoyish qilyapmiz odatda joylashtirish turlari quyidagi uch guruhga bo'linadi e'tiborlaringiz uchun rahmat